O'zingni biznesmanam deb o'ylaysan, lekin bunga qo'toq ham olib kelganing yo'q. Men bu хуёвый uzun olib keldimmi, yiban. Nech pul turarkan bu pas? 20 mingmi? Yo 25 mingmi? 50 mingmi? E, basharingga sikiysan. Qara, нахуй man nima olib keldim. Olmoslar, qimmatli taqinchoq, mana носки m ichida ham bor даже. Даже shokolad ham olib kelganman, qara. Man bu qog'oz kerak bo'lib qoladi. Man bu lentalarni ham расход qilib sotib olganman. Tursugim ichida ham narsa bor даже. Sochiga taqadigan mana. Ko'ryapsanmi? Mana plastik karta ham bor даже. Qo'toqqa kulyapsanmi, onangni sikay? O'zing tashog'imni ham olib kelmading-ku. Arzon bir tiyinga qimmat uzuk olib kelgansan. Bir tiyinga qimmat, bir tiyinga qimmat uzuk. 50 minglik uzuk. Arzon uzuk. Ko'tingni sikaysan. Qo'yivor, сука. Ajratmaganingdan amini chiqarib tashlardim. Soqolingga qo'tog'im yibban.